Assalomu alaykum yana bir bor barcha-barchaga ushbu videoni tomosha qilib turganlarga kanalimizga xush kelibsiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni unutmang. Bizda qiziqarli jumboqlar, savollar, topishmoqlar, siz ham javob yozishga harakat qilib ko'ring. Yana topishmoqlar qo'yib boryapmiz har kuni ushbu videoni. Ora-orada pullik savol-javoblar ham bo'lyapti. Siz ham ishtirok eting. Mukofot yutib olishingiz mumkin. Birinchi bo'lib to'g'ri javob yozsangiz. Bugungi kuningiz xayrli bo'lsin. Bugungi juma ayyomi barchamizga muborak bo'lsin. Endi kechagi berilgan savolim haqida qisqacha aytib o'tsam. Hamma narsani qo'shsangiz ko'payib boraveradi. Bu shunday narsaki, qo'shganingiz sari kamayib boraveradi. Javob yozganlarga barchaga katta rahmat. Barcha adashmasam 90% odam to'g'ri javob yozishdi. Bu to'g'ri javoblarning ichida birinchi bo'lib Ulug'bek Abdug'afforov obunachimiz to'g'ri javob yozdilar. Ularni tabriklaymiz, olqishlab qo'yamiz. Va'da qilingan pul mana cheki. Olgan bo'lsangiz, bugungi kommentariyaga yozib qoldiring. Hammalariga rahmat, javob yozganlarga. Bugungi savolimiz shundayki, diqqat bilan eshiting. Qadimda kitoblarni nusxa ko'chirish uchun qo'lda yozishgan. Endi qadimgi davrda stanoglar bunday pechat qilib beradigan mashinkalar bo'lmagan, qo'lda yozishgan. Bu ishni xattotlar qilishgan, ularni xattotlar deb nomlashgan. Sharqning xattotlari san'atkor darajasiga chiqishgan. Ular juda mohir xattotlar bo'lishgan. Ular har bir kitob yozganlaridan so'ng oxirida kitob nusxa ko'chirganlaridan so'ng oxirida o'z ism familiyalarini yozishdan oldin odob bilan bir jumlani yozishlari shart bo'lgan. Savol shundayki, ular shu oxirida o'z ism familiyalarini yozishdan oldin bir jumlani yozishgan. U jumla nima yoki nima deb yozishgan? Savolimiz shunday. Barchaga katta rahmat. Javob yozishga shoshilinglar. Bizni kuzatishda davom eting. Mendan qiziqarli jumboq va topishmoqlar hali oldinda.